nega ko'p erkaklar qo'sh xotinlikni tanlashadi buning asl sababini men sizlarga energiya olamida tushuntirib beraman erkak zoti koinotdan energiya oladi ya'ni bizning tanamiz o'zi aslida energiya hisoblanadi va erkak zoti bu energiyani koinotdan oladi ayol esa energiyani yerdan oladi ona yer ayol kishiga energiya beradi va qanday o'ylasak ham biz moddiy dunyoda yashaymiz ya'ni uy moshina pul hatto farzandlar ham tanasi bor moddiy hisoblanadi shunday ekan erkak kishi moddiy dunyoda rivojlanishi uchun unga moddiylik energiyasi kerak erkak kishi moddiylik energiyasini qayerdan oladi ayol kishidan faqat va faqat ayol kishidan ola oladi shunday ekan agarda siz eshitgan bo'lsangiz har bir omadli erkakni orqasida ayol turadi degani rost bu onasi bu rafiqasi bu singlisi yoki opasi bo'lishi mumkin chunki erkak kishiga yer energiyasi kerak ya'ni ayoldan energiya kerak onadan yetarli miqdorda mehr ola olmagan singildan opadan yetarli miqdorda mehr energiya ola olmagan erkak bu energiyani ko'chadagi ayollardan izlaydi va mana shu ayol kishi energiya berishni boshlagandan so'ng erkak bu moddiylikka ochilishiga yordam berayotganini tushungandan so'ng erkak kishi bunday ayollar sonini ko'paytirishga harakat qiladi ko'p hollarda tushunmasdan ham harakat qiladi ayollar sonini ko'paytirishga va bu yerda siz yana bir e, maqolni eslashingiz mumkin puli ko'paygan erkak xotin oladi deb buni ham asl sababi shunda chunki moddiylik energiyasiga to'yingan erkakni puli ko'payadi puli ko'payganda u yana va yana moddiylik energiyasini qo'msaydi shunday ekan u yana va yana A, ayollar bilan birga bo'lishni istashi bejiz emas endi ayollar uchunchi ayol bir marotaba erkak kishiga energiya berganidan so'ng bu energiya oqimi yetti yil davomida uzilmaydi ya'ni ayol o'zini energiyasini o'sha erkakka yetti yil davomida beradi bu isbotlangan e, ya'ni energiya olamida isbotlangan va mashhur faktlardan biri hisoblanadi shunday ekan aziz ayollar qaysi erkakka energiya beryapsiz nima uchun beryapsiz va berayotgan energiyangiz qanday qadrlanyapti o'ylab ko'ring